O'g'lingiz yaxshimi? 62 o'g'lim emas, qizim bor. Yemaysan. Минет qilish yoqadimi sizga? Интересно savollar. Yoqadiyam, yoqmaydiyam deyolmayman. Скромный, o'zimga yoqadigan odam bo'lsa, конечно, будет. Ertalabdan am sho'rva bor, ichasizmi? Bo'pti, завтрак ka qo'toq tashoq yemas ekansiz. Am приятный, да? Невыгодно faqat o'pishish. Jaska, bo'shanib qo'yasiz. Jim o'tiring, jim. Sizni ko'rib turib ketdi rostdan deydi. Ehtirosli erkaklarga o'zi ana shunday bo'ladi. Turib ketadi сразу. Ber. Yeyishing bo'lmaydimi? Men yeyishni xohlamayman, shira. Joningizga jonim deyapti. Kim aytyapti, jallo? Baqa mazgini lazgi qilmang, jalla deydi. Restorangami borasizmi? A, kafedan yoki restorandan chiqqandan keyin hotelga boramiz, короче. Да? И так далее, и так далее. Mamani uchi, конечно, qora bo'ladi. Oq bo'ladimi? Oq mamani uchini ko'rmaganman umrim davomida. To'qroq коричневый bo'lishi mumkin yoki qoraroq bo'lishi mumkin. Manda qora. Chunki bolamni 2,5 yil emizganman o'shani hisobiga. Musofirda emasdaman, kayfdaman. O kayf. Ertalabdan seks bilan nima qilish kerak? Shunaqa savol beryapti-da. Yotishni xohlasang, yot. Sandan yotim kelyapti. Man bilan yotmaysan, man yotishni xohlamayman. O'g'lingizmi? No. Qizim. Avliyo ko'tingizga eshak siksin. Yo'q. No, adashdim. O'ris siksin ko'tingizga, aka. Johnson Baby yog'idan surtib-surtib siksin. Qizingiz emadimi haliyam? Yo'q. 2,5 yoshgacha emgan. Ora-churada so'rab turadi. Bersam bunaqa yo'q deydi. Men ham emay deydi. Emang, bitta siz qoldingiz emmagan. Yanada ochib o'tir oldingda, yanada ochib o'tir. Yarashyapsan ya. Qayerimi ochiq ekan? Ko'raylik, maza qilaylik balkonda o'tirib. Jalablar shunaqa o'tiradi. Sen jalabmassan-ku. Ko'rganmi? Oldingda ochib o'tir, yanada oldingda ochib o'tir, zo'r o'tiribsan. Maza qilaylik bir balkonda o'tirib. Yetkazganingga shukur deb. Amiga uray. Maza qilaylik. Qara, kumush onasi, tabiatni qaragin, tabiatni qaragin, qo'llaringdan ushlab. Qani bir oldimda bo'lsang edi, sonlaringga qo'llarimni qo'yib, nozikkina qo'llarim, nozikkina qo'lim ayiq panja bo'lyapti, onasi emsin.